Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli shopirlar kanali obunachilari. Bugun biz Toshkent viloyati Angren shahriga yetib keldik. Hozir qisqacha moshinalarni narxlarini ko'rib o'tamiz. Birinchi moshinamiz mana shu moshinamiz bo'ladi. Moshina 7 o'rindiqli. Orqada yana ozgina joyi bor ekan yuk qo'yishga. Metan ballonlarimiz bor. Ballonlari sredniy. Yaxshi. Bu mashinangizni nomi nima ekan? Hayfil. Eyfil, Hayfil. Hayfil. Yili necha edi? 13. 2013. Poliklarimiz bor. Mana oynalari tonirovka. Bu rangi qanaqa bo'lyapti? Buning rangi qanaqa? Rangini bilmadim. Jigarrang, bir yaltiraydigan jigarrang rang ekan. Bir zapchaslari qanaqa? Motor korobkasi bilan yangisi 15 million. Yangi Yo'q, upakovka. Motor, korobka, Upakovkada. упаковка. Vali 900 ming. 1 millionga ham bo'lmaydi. Gilzasi 300 ming. Gilzasi 300 ming. Amortizatorlari qancha? Ha, arzon bu. Ходовойga 500 ming pulim ketmaydi. Yo'q, e? Matizga почти 1 million ketib Ha? qoladi, Matizga. Matizlar ko'p ketadi. Ha. Bu Matizdan Ularniki arzonda. Ходовой вообще suv tekin ekan расходlari. Ekonomik. Oldi tormozimiz diskli, orqasi barabanli. Orqasi barobar. Orqa most, orqa ishlaydi. Orqa tortar ekan. Mana bu eshiklari, mana buni qara. Ay. Mana boshqalarniki ochilmaydi. Mana. Ha. Ha, bu yoni ochilar ekan. Damaslarda ochilmasdi o'xshaydi. Ochilmaydi. Ha. U Keyin yaxshi ekan. orqasi ham bunday ochiladi. Ha, bu orqa oynasimi? Ha. Qanaqasiga ochiladi? Bitta ochib ko'rsataychi. O. Bunaqasiga ham hozir bunaqasiga ham ochiladi. Ha, bunaqasiga. Ha. Ha, bo'ladi. Bu Shamol chiqib ketishadi. ha, bo'ldi. Bu yoqda ochib qo'ysa, bu yerda chiqib ketadi ventilyatsiya bo'lib. Buni motori qanaqa edi? Motori injektor motorda. Injektor motor. Ruchkalari ham bir yevro ruchkalar ekan, Lasetti'nikiga o'xshagan. Ha. Yilini 2013 deganmidingiz? 13. Bu 16 klapanli ekan. Uchta silindr, ha? Ha, 4ta. 4 ta silindr, 16 klapan. Biri to'rt motor. Ha, baquvvat ekan. Baquvvat, u perevalda bangillaydi. Ha, перевалga tortadi. Probegi qancha buni? Probegi spidometr ishlamay qo'yganda endi qildim hozir. Ha, 200 dami? Qancha? 200 mingdami? Почти qotib qolibdi-da. Hozir 180 ming. Hozir 180 ming. Korobkalarimiz 5 talik. 5 talik. Siz Damas bilan solishtirganda Damasni eng katta minus tomoni qattiq haydaganda tormozni riski bersa, bunaqasi oldinga salto otib yuborar ekan. Bu uzun bo'lgani uchun hech narsa qilmaydi. Bitta zapravka bilan qancha yuryapsiz? Bitta gaz bilan почти 200 ga 65 talikda. Aha. 200 dan oshadi. Vo. Bitta zapravka bilan 65 talikda 200 kilometr. Narxi qancha ekan buni? 50 bo'lsa kerak, bir toshni o'lchamadim. Puli qancha? Puli 5,5 ming. Puli 5,5 ming. Kelishilgan joylari bormi? Bor. Kelishilgan joylari bor. Bu kalta yegan joylari qayerda bor ekan? Hamma yog'i but-butun. Tag'i hammasi chirimagan, top-toza. Tagi but-butun chirimagan. Bu faralarni ko'ramiz. Faralari ham katta. Cho'tga ortda, tagida tumankalari ham bor ekan. Mashina ancha enliroq. Yo'lda o'zini uncha tashlamaydi. Telefon nomerini aytib yuboring unda. А? Original китайский. 9lik. 9lik. 463 463 20 57. 20 57. Bo'ldi. Kimga yoqqan bo'lsa, shu raqamga telefon qilib bog'lanasizlar. Keyingi mashinamiz mana shu Matiz bo'ladi. Yili necha ekan buni? 2010. Так, пробег i qancha? 393 ming. 393 ming. Родной o'xshaydi пробег i. Пробег родной, halol. Пробег i родной. Qancha so'rabsizlar? 3200. 3200. Yilini 2010. Metan ballonlari bormi? Bor. Краска joylari qayerda bor? Tomdan pasti подъебка bo'lgan. Ondan past подъебка. Страшный удар lari yo'q hech qanaqa. Dezorda. Yo'q, удар, удар, oldi orqa bitta. Удар i yo'q. Ballonlari ham yangi ekan. Oldiga qarasak, oldilari ham yaxshi. Ha, oldi ushdagi halq past. Shu qapoq. Qo'y to'pda chiqaradi. Mashina yaxshi. Narxi o'tib keting. Orqa holatiga e'tibor beradigan bo'lsak, orqalari yaxshi. Yaqinroq aytingchi. Bitta mau orqa bagajni ham ochib yuborasiz. Hop. Rezin polni namdagi. Rezin yangida. Ha, shunga Orqalari polni yangi. Picha nima bo'lishi kerak? Заклепкада turibdi, заводской заклепкада. Metan ballonlari bor. Klientlar qancha qildi buni narxini? Birinchi bozor endi. Birinchi bozor. $3200 dan qancha kami bor? Ozmoz bor, ko'p emas. Ozmoz bor. Anaviga bormi? Nima yerda? Generalniga. Generalniga bor. Generalniga bor. Nima kimniki mashina? Mayli, telefonni aytib yuboring, nomeringizni. 93lik 128 12 12. Kim yoqqan bo'lsa gaplashaverasizlar do'stlar. Mashina yangi holatda.